Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana bugun Toshkent bu sahiy vokzalimizdan Primoy, Krasnodar, Saratov, Volgograd yo'nalishi bo'yicha avtobuslarimiz mana yo'lga chiqib ketmoqda. Kimga shunaqa komfort shoshli avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qila olasiz. Assalomu alaykum aka. Aka, Primoy Abu Sahidan yo'lga chiqyapti. Nima odamlarga tavsiya qilib ko'rsatar ekan. Avtobusimiz shunaqa davlat reyslari qonuniy avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qila olasiz. Avtobusimiz 70 kilogacha yuklaringizni olib kelsalar ham bo'laveradi. Ortiqcha pul olinmaydi. Avtobusimiz ishchi sharoitlari keladigan bo'lsa, zaryadka qilish uskunalarimiz bor, konditsionerlarimiz bor. Kimga shunaqa davlat reyslari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi ishonchli nomerlarga telefon qilib kela olasiz. Sog'lik va salomat.